Do'stlar, bugungi videomizda sizlarga qanday Robux olishni o'rgataman. Qanday Robux olishni video qilishni ko'pchiliklar so'radilar. Undan oldin siz like bosib, obuna bo'lib qo'yishingizni so'rayman. Bunda ketdik. Birinchi o'rinda siz qidiruv bo'limiga o'tasizda, Ahrorbek eski chizuvchi 1700 deysiz. Keyin, do'stlar, bu yerda birinchi meni do'stimni akkaunti chiqib keladi. Mana ana shunga o'tasizlarda, mana shu view full profile ga o'tasizlar. Shunga o'tgandan keyin ozgina qotadi menda. Voy. Oz. Ana do'stlar, o'tgandan keyin shu yerda ana shu uch точка ni ustiga bosasizlar, keyin follow bo'lib qo'yasizlar. Follow bo'lgandan keyin mana shu followerga o'tamanda do'stimni hozir sizlar obuna bo'lsanglar ko'payadi. Keyin obuna bo'lgan insonlarga kiramanda, obuna bo'lgan insonlarga donat qilaman. Keyin bizni kanalimizga ham shu videoni 30tadan oshiq odam like yozsanglar, shunda 30tadan ko'p like yozsanglar, sizlarni hammanglarga 1500 ta Robux tarqataman. Ishoninglar do'stlar, bu do'stimning akkauntiga ham yaqinda solib beraman. Ko'rasizlar tushganmi? Shunga follow bosib qo'yinglar. Shundan keyin men sizlarga donat qilaman. Shu videomizga 30dan ortiq ko'proq like yig'sa, men sizlarga 1500 ta Robux 5 ta insonga tarqataman. Go obunachilar.